Zebur 140. Munaccat. Ey Perverdigar, rezilledin kutquzg'un meni, zo'ravonlarning ziyonkashligidan saqlag'in meni. Yomonlik o'ylaydi ular, ko'ngillarida jidal majra chiqarar har bir kunda. Zaharlik yilonga o'xshaydi, ularning tillari, yilon zahriga to'lgandir ularning lavlari. Ey Perverdigar, qutquz meni razillarning changilidan, putlarimni aman qilg'in zo'ravonlarning putlishidan. Yoshurun qiltaq qurdi men uchun takabburlar va yip to'rni yoydi ular, yo'l bo'yiga qurdi ham tuzaqlar. Perverdigar, sen mening egamdursan degan edim, quloq solg'in iltijoyimga, ey ilohim. Ey Rabbim Perverdigar, qudratlik nijotkorim sen. Janglarda qalqon bo'lib beshimni qo'g'digan sen. Ey Perverdigar, ijobat qilmag'aysan razillarning umidini, amalga oshirmag'aysan ularning hiylalarini, bo'lmasa ular cho'ng tutib oladi o'zlarini. Tahditlari meni qo'rshib olganlarning yonsun o'z beshiga ularning. Qip-qizil cho'g'lar tushsin ular ustiga, tashlab etilsin ular o'tlar ichiga, qaytadan chiqolmag'idek hangning tegiga. Yer yuzida ro'noq topmusun chekimchilar, ovchilarga olju bo'lib yo'qolsin so'ravallah. Biliman, ezilganlarga egi bo'lib Perverdigar, yo'qsullarning haqqini qo'g'dar. Barhaq, sana şükür eytar haqqaniylar. Huzurunda yaşaydı durus yolda mangallar.